Davlat hokimiyati nima uchun kerakligini bilasizmi? Deyishdi. Davlat yuqorisi tutib turgan qirol o'zini idealidagi hayotda yashashni o'rgatishi xohlaydi. Bunda asosiy maqsad tartib. Bu menimcha yaxshi. Chunki tartib bo'lmasa, madaniyat rivojlanmasdi, dunyo ham rivojlanmasdi. Hammamiz birlik ketgan bo'ladi. Lekin bu narsalarning ichida menda bitta savol yotadi. Nega biz hokimiyatdan qo'rqamiz? Nega biz adolatli gapirishdan qo'rqib yashashimiz kerak? Bizga to'g'ri kelmaydigan qarorlarni bu bizga to'g'ri kelmaydi deyishimiz kerakmi? Qonun sifatida gapirishimiz kerak emasmi? Biz kimdan, nimaga qo'rqamiz? Bizani zimdan o'ldirib yuborishlikdanmi? Yo'q. Biz oqibatdan qo'rqamiz. Ishdan haydalishdan, farzandlarimiz bosim ostida qolishidan. Qarang, sizga qo'rqmasligingiz uchun oddiy qilib tushuntiraman. Bu yer shari. U o'zini qo'qoni atrofida muntazam ravishda aylanib turadi. Va unga qo'shilib boshqa sayyoralar bilan Quyoshning atrofida aylanishadi. Mars, Yupiter, Neptun, Uran, Saturn, Oy yana nima bor edi? Va unga qo'shimcha Quyosh bilan ergashib koinot bo'ylab qayergadir suzib ketamiz. Savolni eng kulminatsion nuqtasi shu yerda boshlanadi. Biz bir kun kelib, borib nimadirga urilib, yo'q bo'lib ketmasligimizga kim kafolat beradi? Shundoq ham biz xavf ostida yashayotgan odamlarmiz. Shuning uchun haqiqatni gapirishga umuman qo'rqmayman. Bu siyosat haqidagi video emas. Bu ma'naviy yuksalish haqidagi video. Salomat bo'ling.